O'tish operatori bilan ishlashni boshlaymiz. Yangi proyekt yaratyapman. Console application next C++. O'tish degan nom beryapman. Got operatori. İsmimni yozaman. Mana Ahror deb ism yozdim. F9 tugmasini bossam nechta ahror chiqadi? Bitta ahror chiqadi. Endi o'tish operatorini qo'llash unchalik qiyin emas. Go to deb yoziladi xolos va metga qo'yiladi. Masalan, metka deb yozib qo'y. Metka qo'yiladi. Bu bitta harf bo'lishi ham mumkin, yoki ixtiyoriy nom bo'lishligi ham mumkin. Masalan, go to m deb. Bu metka. Shu metkani qayerdan qo'ysangiz, mana katta m qo'yib turib, yoniga 2 nuqta qo'yibman. Shu metkani qayerdan qo'ysangiz, o'sha joydan aylanaveradi mana. F9 tugmasini bossam, ko'ryapsizmi? Cheksiz. Nima bo'lyapti hozir? Dastur bunday o'qib kelyapti. Cout ahrorni chiqaryapti. Keyin gotoni ko'ryapti-da. U nimaga o'tyapti? Mana bu metkaga o'tyapti. Yana bu yerdan buni chiqaradi-da, yana gotoni ko'rib, yana shu yerga nima qilaveradi? Aylanaveradi. Ya'ni bu algoritm ketma-ketligini buzadi-da. Ketma-ketlik nima bo'ladi? Birinchi xato bajaradi, ikkinchi bajaradi, uchinchi bajaradi, to'rtinchi bajaradi, beshinchi bajaradi. Oxiri nima qilish kerak? Tugash kerak. Bu dasturni tugatmay turgan nima bo'lib qolar ekan? Operator bo'lib qoladi. Shuning uchun gotoni shart operatori bilan birgalikda ishlatiladi. Masalan, shu ahror degan so'zni men 10 marta chiqarmoqchi bo'lsam. 10 marta chiqarmoqchi bo'lsam, unda nima qilaman? Bitta o'zgaruvchi olaman, butun sonli int tipida bitta n degan o'zgaruvchi olay. Va n degan o'zgaruvchi olgandan keyin mana ahror chiqqandan keyin uni qiymatini orttirib ketishim kerak. Masalan, n teng bo'lsin 1 ga. Endi qiymatini 1 ga orttiraman. 1 ga orttirishni bilasizlar-a? N plus plus desam, endi qiymati 1 ga ortadi. Yoki bo'lmasa, nima yozishimiz mumkin buni o'rniga? N teng n plus 1 deb yozishim mumkin. Buni yozib bo'lgandan keyin endi mana bu yerda shart beraman. If agar n kichik yoki teng bo'lsa 10 ga nimani ishlatib berishim kerak endi? Gotoni ishlatib bergin deb yozib qo'ysam, endi n 10 ga teng bo'lganda mana bu goto bajariladi, qolgan joydan nima qilmaydi? Bajarilmaydi. Keyin dasturlashni anchagina bosqichiga yetib borib qoldik. Bitta narsani unutmanglar. Dastur tuzayotganda dastur kodini chiroyli yozishni unutmanglar. Ha? Qavs har doim alohida turadi. Mana buni qavs bilan buni qavs nima turish kerak ekan? Alohida qatorda. Ko'pchilik bu o'zgaruvchini int deganda metdan yozib ketadi. Ha? Keyin buni qatorlar mekamdek qilib qo'yadi. Mana hamma qatoringiz har xil joyda turmasin. Yangi yaratdingizmi? Mana yangi yaratildimi? Qavs ochildimi? Mana enterni bitta bossangiz o'zi nima bo'lib ketyapti? Yangi xat boshidan boshlanib ketyapti. Int deyapman, undan keyin o'zgaruvchi e'lon qilyapman va uni qiymatini beryapman mana. Ya'ni enter bosdim. Yonidan har bir nuqtali virgul qo'yganingizdan keyin yangi qatorga o'ting. Yangi qatorga o'tsam, mana bu yerdan boshlanmayapti. O'zi avtomatik shu yerdan nima qilinyapti? Boshlanyapti. Demak, bu yerga yozyapman. Cout ekranga chiqarib ber deb turib, Qayumov degan yozuvdi va end line, ya'ni o'sha yozuv chiqqandan keyin uni keyingi qatorga o'tkazib qo'yyapman kursorimni. Endi nima qilyapman? Endi qiymatini birga orttiryapman. N plus plus mana muxtalif virgul qo'ydim. Yangi qatorga o'tyapman-a. Shart beramiz. Shart if, demak, n'im kichik yoki teng bo'lsa 10 dan deb turib, shart har doim yangi qatorda turadi. Qavsini ochib yopsangiz, o'zi joylashadi. Ko'ryapsizlar-a, o'zi nima qilyapti? Dastur kodini bundan buyog'iga chiroyli yozishni o'rganishligimiz kerak. Goto, demak, metka. A degan metka qo'yyapman. Goto A degan metkani qo'yyapman. Bu qayerdan davom etish kerak? Yana menga qayumni nima qilib berish kerak? Chiqarib berish kerak. Deb turib, 2 nuqta qo'yib turib, buni bitta qatorga olib qo'yibman. Metka mana bu yerda ajralib turadi-da keyin. Siz bu metkani borligini bilganingizdan keyin, ya'ni
Bitta so'zdan keyin ikki nuqta borligini bildingizmi? U demak netga bo'ladi. Bu qatnashdimi? Qayerdadir dasturning kodining ichida goto degan yozuv nima qilar ekan? Bo'lar ekan. Mana bu shart bajarilganda buni nima qilib beradi? Bajarib beradi. F9 ko'rayotgan bo'lsam, 10 ta nima qilyapti bizga? Chiqarib beryapti. Qo'shimcha ravishda yoniga raqamini chiqarib qo'ymoqchi bo'lsam, mana Siyavut buni qanaqa belgi? Ekranga chiqarish belgisi. Undan keyin endi qiymatini chiqardingman. Va yana ekranga chiqarish belgisini qo'yib turib, Qayumovni chiqarishlikni, Qayumov degan yozuv chiqarishdan oldin bitta bo'sh joyda qo'yib qo'yibman. Ishlatayotgan bo'lsam, mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta turib buni nima qilib beryapti bizga? Chiqarib beryapti. Gotodan foydalanib turib, mana shunday misollarda ishlashligimiz mumkin bo'ladi. Masalan, yana bitta misol ko'raylik. 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi. Ha? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblashlikda ko'raylik. Yangi proyekt yaratyapman. Yig'indi deb turib goto deb nom beryapman. Yig'indi goto deb nom beryapman. Bitta o'zgaruvchi olaman. 1 dan 10 gacha ekan, demak yana bitta a degan o'zgaruvchi olib turib, uni qiymatini birga tenglab qo'yaman. Endi yig'indini hisoblab ketishlik uchun s degan o'zgaruvchi olib turib, uni qiymatini 0 ga tenglab qo'yaman. Bitta bo'sh idish olamanda, uni qiymatini nima qo'yaman? Har bitta goto ishlaganda, har bitta goto ishlaganda qiymatni s ga nima qilib ketishlikni buyurib qo'yamiz, qo'shib ketishlikni buyurib qo'yamiz. Demak, s teng s plus n desam, bu s ga aniq qiymatini nima qilib beradi? Bir marta qo'shib beradi. Endi bu yerda shart beraman. If agar deyman. I'm kichik yoki teng bo'lsa 10 dan deyman. 10 dan deyman. Qavsini ochyapman. Goto deb turib, bitta metkaga bor deyman. Gotoning metkasi ko'p hollarda katta harflarda qo'yiladi. Endi bu qayerdan davom etish kerak buni I'm. Yana menga yig'indini nima qilib berish kerak? Hisoblab berish kerak. Demak, mana bu yerdan davom etishligi kerak ekan. Bu yerdan davom etgandan keyin endi men a'ni qiymatini nima qilib qo'yishim kerak? Bittaga orttirib qo'yishim kerak bo'ladi. Demak, a plus plus deb turib, nuqtali virgulni qo'yib qo'yishim kerak. Ya'ni s ga a'ni qiymatini qo'shadi, undan keyin a'ni qiymatini birga orttiradi. Birga orttirgandan keyin shartni tekshiradi. Shart bajarilsa, goto bu yerga nima qilib beradi? Bajarib beradi. Shartni bajarib tugagandan keyin endi men nima qilib qo'yishim kerak? Natijani chiqarib qo'yishim kerak. Natija degan yozuvni ekranga chiqarib olaman va undan keyin nimani qiymatini? S ning qiymatini ekranga chiqarib bergansam, 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi nimaga teng? 55 ga teng bo'lib turib, uni bizga nima qilib berishi mumkin? Chiqarib berishligi mumkin. Bunday tartibda hisob-kitoblarni amalga oshirishimiz mumkin. Yig'indini, masalan, ko'paytmani, 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi deytirgan bo'lsak, men nima qilib qo'yishim kerak? Ko'paytma qilib qo'yishim kerak. Buni yana qanday ifodalashim mumkin? S ko'paygan teng a qilib ifodalashligim mumkin bo'ladi. Natija 0 chiqyapti. Sababi nimadir? Chunki dastlabki yig'indimiz 0, har qanday sonni 0 ga ko'paytirsak, uni qiymati 0 bo'lib qoladi. Shuning uchun ko'paytma uchun nimani olishim kerak? 1 qiymatni olishim kerak bo'ladi. Mana uni natijasini keyin bizga nima qilib berish mumkin? Chiqarib berishligi mumkin. Bunga kichkinaroq son beraman, masalan, 1 dan 3 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytmasini beraman. Uni hisoblab ko'ramiz, endi. 1 dan 3 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi nimaga teng? 6 ga teng. Mana shunday qilib turib, qiymatlarni hisoblab, uni natijasini olishligimiz mumkin bo'ladi. Takrorlanuvchi jarayonlarga misollar tashlab beraman sizlarga. 15 tani uni ham nima qilamiz? Takrorlanuvchi orqali ishlashligimiz mumkin bo'ladi. Shunga o'xshash misollardan bundan ko'p ishlaganmiz. Masalan, a va b sonlar, ya'ni ikkita son berilgan bo'lsa, buni orasidagi sonlarni chiqarishligimiz kerak bo'lsin. Ikkita son berilgan, buni orasidagi sonlarni chiqarish. Gotodan
foydalanıp, ya'ni o'tish operatoridan va shart operatoridan birgalikda foydalanib turib, uni nima qilishni o'rganamiz? Chiqarishlikni o'rganamiz. İkide bütün son var eken demek. İn tipi de A virgül B. İkide son. Bunun arasındaki sonlarda çıkarışımız gerek. A mesela 5, B'imiz 10 bölükemizse 5, 6, 7, 8, 9, 10 kılıp durup GOTO'dan faydalanıp çıkarışlığımız gerek. Birinci oranda biz nimen çıkarıp alışımız gerek. A'nı uzunu çıkarıp alışımız gerek mi? Demek siyahut ekrenge çıkarıp ver. A'nı digemden kim? Bir de boş çok koyalım. A bilen B'ye kıymet kırıtma psikolog. Sin A, B. Desem ikide sonda nima qilishim mümkün? Kiritishim mümkün. Yani 5, 8 kiritsam 5 ni nima qilib beraveradi? Chiqarib beraveradi. Endi 6 ga yetib olguncha nima qilib qo'yishim kerak? Shart berib qo'yishim kerak. Demek A ning qiymatini bittaga orttiraman. Chiqarib olganimdan keyin, unga nima qilaman? Shart beraman. If agar A im kichik yoki teng bo'lsa B ga nima qilib qo'yishim kerak? GOTO'ni ishlatib qo'yishim kerak. Demek GOTO qayerga borsin? GOTO mana W degan metka qo'yaman, chiqarishga yozib qo'yaman W deb qo'yib turib, 2 nuqta qo'yib qo'yaman. Endi yana bitta narsa, shart operatorida agarda bir dona nuqtali virgul bo'lsa, muqovasda nima qilishimiz shart emas edi? Yozishimiz shart emas edi. Dastur kodimizni ozgincha ixchamlashtirib turib, GOTO ni mana metka yozib qo'yaman. GOTO W deb yozib qo'yaman. Ha, mana bunday qilib yozsak ham bo'laveradi-da, chunki bir dona bo'lganligi uchun buni bajarishga majbur emasmiz. A ga 5, B ga 9 kiritadigan bo'lsam, 5 6 7 8 9 kiritiladi. Endi hozirgi jarayonimizda buni bitta kamchiligi bor. Qarang, 9 bilan 4 kiritsam 9 degan sonni chiqarib qo'yadi. 9 ni chiqarib qo'yadi. Chunki shartimiz mana bu yerda turibdi. Bu yerga kelguncha mana bu ikkala qatorni bir marta nima qilib qo'yadi? Bajarib qo'yadi. Shundan nima qilishligimiz mumkin? Endi mana shartni berilgan joyiga biz nimani olib kirib qo'yganimizda edi, mana qarang. Mana buni olib kirib qo'ysak, shartni mekka yozyapman, ekranga chiqarishni mekka yozyapman va GOTO ham mutta tepada bo'lishligi kerak. Mekka yozib qo'ysam, bunda birinchi A kichik yoki teng B shartni tekshiradi. Shartni tekshirgandan keyin A ni ekranga chiqadi, ya'ni shart bajarilsa A ni qiymatini va GOTO W yana shart tekshirishga nima qilib qo'yadi? Chiqarib qo'yadi. Mana 5 bilan 8 kiritsam 5 dan 8 gacha bo'lgan sonlarni chiqaradi. F9 tugmasi 5 bilan 1 kiritsam endi hech nima qilmaydi. Çıkarmaydı. Yani şimdi şartımızı nima koyduk? Doğru bacarı koyduk. Ben şimdi kılıp durup GOTO'da uzumuzda kıymetlerimizde ifadalaşlığımız ve onunla işleştirmemiz mümkün. A'dan B geçe bulgen sonlar orası dagi sonlarını kvadratlarını çıkarmak için bu sekne mi işgilerimiz? Kendi uzgartıramız da asturumuzda? Kvadratlarını deyip ben. Mana bu yerda chiqarib berga a kvadrat deb qo'yamiz xolos. A kvadrat deb qo'ysak, mana 2 dan 8 gacha desak, 2 dan 8 gacha bo'lgan sonlarning kvadratlarini nima qilib beradi? Chiqarib beradi. Chunki u yerda biz aytyapmizki, kvadratlarini chiqarib bersin deb aytib o'tib ketyapmiz. Xuddi shunday savollardan yana bittasi A'dan B'gacha bo'lgan sonlar orasidagi juftlarini chiqarishimiz kerak bo'lsa, biz chiqarishdan oldin chiqarib bersin deyapti. Chiqarishdan oldin bitta shart berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. If agar deb turib, A ni foiz belgisi 2 ga bo'lganda qoldig'im 0 ga teng bo'lsa, u nima bo'ladi? Juftlari bo'ladi. Shu juftlarini chiqarganda faqat chiqarib berga qo'yib qo'yamiz xolos. Faqat chunki shu juftlarini chiqarish uchun shart tekshiriladi. Qolgan jarayon har doim nima qilib ketaveradi? Birga orttirib ketaveradi. O'zi bitta bo'lganligi uchun shart buni qavs qo'ymasangiz ham bo'laveradi. Lekin men sizlarga doim aytdim, qavs har doim nima bo'lsin dedim, alohida tursin dedim. Shunda qaysi biriligi nima qilinib turadi? Kodingizda qatorlar soni ko'payishi mumkin, lekin qaysi joyda aynan xato qilayotganingizni nima qilib beradi? Ko'rsatib
beradi. Masalan, 2 dan 8 gacha desam, 2 4 6 8 qilib turib, uni juftlarini nima qilib beryapti? Chiqarib beryapti. 1 qo'yib turgan bo'lsam, nima bo'ladi? Toqlari bo'ladi. 6 dan 35 gacha desam, 6 dan 35 gacha bo'lgan sonlarni toq sonlarini nima qilib beradi sizlarga? Chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'lishligi mumkin bo'ladi. Goto'dan foydalanish tushunarlimi? Qanaqa savolimiz bor?